Salam qadrli ko'rman do'stlar, ko'rayotganinglar turmushingizga singib kirayotgan, sizlarni ko'ndirayotgan ham yoqtirishingizga erishib kelayotgan elchi programmasi. Programmamizning tajidorligini o'zgacha tamtidit qo'llari bilan xaridorlarning oldin tanlashi bo'lib kelayotgan Xinjiang Chongstan yemak ishlab chiqarish shirkati o'z ustiga olgan. Programmamizni chach asrash, chach yuyish mahsulotlari sohasidagi Bayraktar korxona hisoblanadigan Xinjiang Al-Xumar mablag' silish shirkati alohida talab qilgan. Xinjiang Pasil xalqaro savdo shirkati programmamizga yaqindan yordamda bo'lgan. Xinjiang kamera madaniyat tarqatish shirkati elchi programmamizni ajr bilan ishlab chiqqan. Elchini har vaqt kamera apchig'i orqali ko'ra olasizlar. Programmamizga har vaqt hamdamda bo'layotgan, madad bo'layotgan, kuch bo'layotgan ma'lumotlarni tunishtirib o'tay. Xinjiang Subiy advokat o'rnining hamkorlashuvchisi pishqan tajribalik qobil advokat. Abdunum rayonluq ayollar birlashmasi mutaxassislar ombiriga tizimli kirgizilgan mutaxassis Fatigul Abduqodir. Qarshimiz Fatigulada. Turpanda suratga ilinayotgan elchi programmamizda san'atkorimiz Sami Osman aka izchil bizga hamroh bo'lib kelyapti. Yoshlarga yetakchilik qilyapti. Sami aka qarshimiz. Psixik maslahatchisi sirdishimiz Alimo elchi kam bo'lsa bo'lmaydi. Qarshimiz Ali. Qani biz bugun tunji bo'lib kutib olgan yigitni sahnamizda bir ko'rib boqaylik. Qani marhamat. Yaxshimi ukam? Dilbirim. Sahna kaynida 20 nafar qiz sahnaga chiqishni saqlayotdi. Lekin biz faqat 10 nafar qizga ijozat beramiz. Bo'ldimi? Ifodangizning yaxshi bo'lishini umid qilamiz ukam. Rahmat. Ma'qul. Mirzat tanlagan qizlarni biz sahnada kutib olamiz. Qani qizlar, marhamat. Salom programmamizning doimli mehmonlari. Mana bir narsam bo'ldi. Biz izchil faranglashib, sirdishib, shaxsan bizning sizlarga bo'lgan tushunchimiz bag'ansa cho'nqirlayotdi. Lekin kelib ketayotgan o'g'illar vaqt e'tibori sababidan va yoki o'zlarini toz ifodalab bo'lmaganligi, sizlar bilan sirdishib bo'lmaganligi sababidan o'zini sizlarni tushunish fursatiga degandek erisholmayapti. Biz davomli bu jihatdagi yetersizliklarni to'liqlab, ortiqchiliklarni joriy qildirib boqaylik, fursat berib boqaylik. Qani bugun sahnaga chiqmoqchi bo'lgan yigitni oldidan ekran orqali qisqacha tunib yiqinglar. Yaxshimisizlar, men Mirzat bo'laman, o'zim Ko'rlidan. Hozir Turpanda turibman. Men yoshlik davrimga qadam qo'ygandan tortib, izchil mustaqil turmush kechirish ham pul tepish yo'lida izlandim. Shu aldirashlik tufaylidan turmush ishlarimga ko'ngil bo'lib bo'lolmay qoldim. Shunga elchi programmamiz qatnashishlik maqsadim bo'lsa, mangulik hamroyim bilan tanishish. Qani Mirzat, sahnaga marhamat. Yaxshimisiz? Yaxshiman. Yaxshimi barliq ustozlar, yaxshimisizlar? O'zim ko'rildim. Bu yil 26 yosh kirdim. O'zim mush Turpanda ko'ngli chiqolib ochaman. Ko'rilida tug'ilib o'sdingiz, Turpanda igilik tiklayapsiz. Nima uchun o'zingiz o'sib yetilgan yurtda igilik tiklashni o'ylashmasdan Turpanga keldingiz? Endi bir cho'nglarning bir gapi bor-ku. Masalan, ham qiyilansaqmi, jafo tassaqmi, o'zimizning yurtidagi o'zimizning bor tanishlarni hammamiz ko'rdi. Ham yosh bo'lgankin, aymiz deb qo'yamdiq, hamda 100. Ham shunda bo'lsa-mu, musofirdachilikni bir ko'rib, bir tirishib boqay o'z oldimga. Mayli nima kun ko'rsam, balak shutdi bir. İşte qanchalik vaqt bo'ldi Turpan turayotganingizga? Men tug'ili hozir 4 oy bo'lib qoldi. 4 oy, bak uzunmi bo'lmabdi. Sodingiz qanaqroq? Sod yaxshi, har holda. Turpan davomli turib kelish o'yingiz bormi hozircha? Turib kelish o'yim bor. Bo'ldi. Endi bu sahnadagi qizlarmi, inim har yurtdan kelgan, Turpan diyoridagi yerlik qizlarmi bor? Boshqa yurtlardan kelgan, xuddi sizga o'xshash mushu Turpanga mehmon qizlarmi bor? Undaq bo'lsa, keng kushad paranglashib berganlar. Bugun qizlar mana Mirzat sahnada turibdi. Mirzatmi sizlar uchun yot emas. Nemishqa deganda nurg'unlaringlar
Turpandagi elchi programmasiga elchi bo'lib, boshqa yurtlardan keldinglar. Xuddi sizlarga o'xshash, garchi Turpanda yashayotgan bo'lsa-mu, Mirzatmo Turpanning mehmoni. Demak, mashundaq bir o'rtaqlik bor bu yerda. Uningga yana bir o'rtaqlik Turpanda yashayotgan qizlar bilan navbatda Mirzatning o'rtaqligi o'xshash bir yerda yashayapsizlar. Çoğlarımız bir daryoning suyini ichib degandek ish bo'lyotdi. Demak, mushu o'rtaqliklarni chiqish qilib o'zaro paranglashsanglar bo'ldi. Bugungi programmamizda men oldin Fatugildamdan bir maslahat so'rab beraman. Bu hammanglarga foydali anglab qo'yinglar. Fatugilda bir to'rdosh mundaq bir masalani o'tirib qo'yibdi. Ikkalan to'y qilib 3 yil bo'lganda o'g'ilning ota-onasi butun pulni chiqarib bir uy olib beribdi. Bu uyning İgidacılık hukuku yazıldıgan isimlik bayaga oğulның ismi yazılıptı, ayalның ismi yazılıptı. Bu iş bulup bir yıldan keyin oğulның atansı bu işi uquptu. Uqupmu karşı fikirde bulmaptı. Afsus 4-5 yıldan keyin bular ajrashib ketibdi. Ajrashgan vaqtda ayal bu uy o'rtaq mulk tava deb sudga arz sunibdi. Bu ayalning huquq manfaati qo'g'dilamdi yoki o'g'ilning huquq manfaati qo'g'dilamdi? Münasebetli kanun ve adlilik izahatta şu bir tarafının atanısı şu üzünün perzentinin namıdı da balık pulunu çıkarıp öy epelse şu atanının şu balık kılgan hadisi de parlayıp şu balının şahsi mülkü buludu. Hem de madilo ekvalıda bu yerde hakikaten mi öyünün balık pulunu Uğaval tarafından atanız çıkarıptı. Lakin öy mülk girişini tizimlagan vaqtida bu bala ayalı bilen her ikisinin ismini tizimlatıptı. Demek öy mülk girişkisinde ayal ikisinin namı da çıkıptı. Hem de bunu bir yıldan keyin bu oğul balının atanısı mı öy mülk girişkisinde oğlunun hem kelinin namı tizimlatılganlığını bölüptü. Bunda ahvalası da hem de bunu biz şu oğul tarafından atanısının bu öyünü hem de şu hem oğluğa hem kelinine kılgan hediyesi de karışık buludu bunu. Ondan boğandaki bu kanun boyunca ev ayal iki tarafının ortak mülkü buludu. Hem de mesela mandakça etkanda şu oğulbalının atanısı şu öy mülk ilişkisi tizimlagan vaqtida şu özünün oğlunun namıda tizimlatılmagan. O vaqtida kelinin namı mı ketilgan. Hem bunu bir yıldan keyin bu qaynapa şunu bölgen. Bölüp durup başka ifadede bo'lmagan. Bunda ahvalasida bu öy muş ev ayal iki tarafının ortak mülkü buludu. Hem de bu ev taraf ayal bilen ajrish talab qilib sud mahkamasiga arz qilgan bo'lsa, bu öy kanun bo'yicha ev ayalının ortak mülki qatarda taqsim qilinish kerak. Rahmat. Özümüzün hukuk menfaatini qo'g'dash ham bilish doirasida biz cho'qim elchi programmasining har bir sonida munosabatlik qonun mezonlarini o'rganib mengyapmiz. Bu o'zimizniki turmushga tatbiqlashgan foydali bo'lganligi uchun. Qani Mirzat, tatinmasdan qizlardan savollaringizni so'rasangiz bo'ldi edim. Mush qizdan bir savol so'rab boqay. Mesela işkimiz to'y qilib qoldi ya. Meni opamga qaraydigan odam yo'q. Opam og'riqchan. Mesela buni sizdan boshqa qaraydigan odam yo'q. Siz opamni beqishni xohlamsiz yoki yana davomli shu o'z oldingizga iyilik tiklashni xohlamsiz? Endi bizga kichkimizdan ota-onamizdan tarbiyasi va qiz degan falon odamiy deb hem şu qiynaniga özümüzün anısından bekire kuyuşumuz gerekçi. Burandan biz geçti deydi hem de yolcunun anısını menden üstün görüşün gerek. Yani çokum yukarıda görüş gerek de. Şu an eğer de qiynanam ağırıp kaldığı iş olsa çokum canlarım bilen hizmet kılıp bakama. Hani kızlar asasen hemen cevap verip yakınlar. Minasını gerek çünkü ne bildim sen toy qilib ketgan ki özünden apsıga o'xshash bo'ldi. Şuna çoğun bakıdı degen. Bence şu. Bence o bir kış gerek. Çünkü bir aylık yatlık bu kirgenken qaysi tarafdan apsmı bizning o'z apimiz o'xshash bo'lganken bu bir shudamni. Sizning bu yerda aytib aytgan onamni baqamsiz yoki o'zingizning kasbini rivojlantiramsiz deganingiz birisi oilada xizmat qilmay
Oila ayoli bo'lamsiz yoki xizmatchi bo'lamsiz demoqchi, shunaqmi? Agar mening nazarimda oila ayoli va xizmatchi deb aytsak, men xizmatni tanlayman. Mencimi beqish kerak deb qarayman, og'rib qolgan vaqt. Men oilani ham xizmatni tanlayman. Mendan so'rasangiz, xizmatni tanlayman. Xizmatni tanlamsiz. Sizning bu deganingiz bir mezgilmi yoki shu davomliqmi? Men demoqchi bo'ldim, bu yerda kelingo. Kelindan boshqa opam shuningdan boshqa hech kim qarab bo'lmaydi opamga. Masalan, siz chiqib yo igilik tishlashni xohlamsiz yoki opamni beqishni tanlamsiz demoqchi. Men ikkisidan tanlayman. İkisidan elib bardigan ko'zim yetadi. Mening tanlashim ikkisi. Qani Mirzat, sizning dastlabda o'ylamga yedim bir savolingiz hamma qizlarni o'ylantirdi ya. Siz mush savolga bergan javob qil emas. Sahnaga chiqib sizga ma'risiq ko'ringan qizni bir tanlab yiqing qani. Bir qizni tanlaysiz ha, hozircha maxfiy yo'sinda. Ha. Tanlab bo'ldingizmi? Xo'sh, qizlar, sizlar savol so'rasanglar bo'ladi-ku. Sizning bu elchi programmasiga chiqishdagi sababingiz chiqib bir qiz bilan fikringiz o'xshash chiqqansi bilib o'tishmi yoki qiziqib chiqib vaqtingizmi yoki boshqa sabab bormi? Endi biz chiqishib qolsam bo'lsa, biroz bilan chiqishib, men ham o'z oldim bir turmushlarni qurib qilganman, shuni chiqdim. Siz Turpanda nada naqsh etaman degandingiz, Alibek esi tutib olgandi. Titanik muzikali hikoyasida. Sizning ko'ngil o'rningizning ismi nima? Partiya klub. Partiya klub. Ha, men mani ism tutib oldim endi. Ikkimiz mas'ul bo'laylik ma ikki o'ringa. Men bir savol so'rab boqay. Siz ko'ngil so'rni ochirgansiz, hisob kechki so'rin. Shunaqa? Ha. U yerda qizlar jiqroq puldamni ko'proq nisbatni egallaydi. O'yinda o'ynaydi ayolgandan keyin. Shaxsan masalanga ikkimiz yurib qolib, oshak borgan bir qizlarni men sizni kullab qolsam, bu vaqt siz qanday hal qilasiz ikkimizning masalasini? Men tushundirman. Sizning kallangiz o'tkicha. Lekin endi u yerga endi o'zim oshqan bo'lgan ekan, ham cho'qim borgan xaridorlarga o'zim yaxshi muomala qilib, yaxshi mulozimatlar qilsam bo'lmaydi. Shuni siz to'g'ri tushunasiz. O qizlarni veyishin qachilab paranglashib, bunday yuramsiz yoki bo'lmasa? Ya ularni qachilaydigan odam bor. Men qachilayman. Siz qachilmaysiz shundaymi? Bu bo'ldi. Bundoq bo'lsa, men so'ray. Siz chiqibman birinchi savolingiz anamga qaramsiz yoki kasbni tanlamsiz deysiz. Unaqa anamning salomatligi yaxshi emas, kesili eg'irmi? Yo'q, onamning salomatligi yaxshi. Unaqa sizning oilangizda sizdan boshqa anangiz qarg'idek singlingiz yo ochingiz yo'qmi? Bor. Men ishki bolam, meni akam bor. Akamni ayol qaraydi. Ota-onangiz nima ish qildi? Opam bo'lsa shuchi kadr hamga. O'zingizning madaniyat safhasi-chi? Mening madaniyat safham kasbim usul. Kasbim usul, dajuan. Qancha yosh kirdingiz? 26 ga. Sizniki bu kayfiyatingizdan mening his qilishimcha anangizning salomatligi cho'qim eg'ir. Shu qayg'u bor. Kayfiyatim yaxshi, sal jiddiy ish qildim. Ha, jiddiylashma. Men sizdan bir savol so'rab boqay. Ishimiz yurib qoldi. Ishimiz ko'rishish, tomoq yeyish jarayonida meni bironga muhabbatdan telefon qilib qoldim. Telefon ishimiz ko'rishaylik. Desa, buni siz uqib qoldingiz. Uqib siz men bilan urushamsiz yoki nima ish ko'rishlar degan sababni so'rayman. Nima ish ko'rishga deb so'rayman. Balak hech qanday mana tushuntirishimni anglashingizni xohlamayman. Agar shaxsiy hissiyotingiz sababdan ko'rishga ish bo'lsa, shu jarayonni judoga solib qo'yman. Chunki siz buni o'qimayotganingizda ishingizni pok tugatmay turib, men bilan yurganingiz o'zingizga xatolik qilgan gap. Shuni men qabul qilolmayman. Men so'rab boqay. Hozir birinchi muhabbatingiz deylik, oldingi muhabbatingiz bilan ayrilib ketdingiz. Keyin yana bir qizni ota-onangiz tunishtirdi. Undaqda, mushu yangi onangizning yoqtirishi bilan o qizni yoqtirishingiz bilan yurib qoldinglar. Yurib yarim yildak bo'lgandan keyin sizning oldingi muhabbatingiz sizni izdidi. Ma'lum sabablar bilan yoki salomatligingizni so'rab, ahvol so'rab, et bayramlarda so'rab izdab qoldi. Izdigandan keyin siz mush qiz bilan qanday pozitsiyada bo'lsiz? Do'stlik qildi deb qolsa, ma'qul demsiz yoki yo'q demsiz? Agar do'stlik qilishga qo'shilsangiz, nima maqsadda do'st bo'lsiz?
do'st bo'lmayman. Endi o qizni chunki ota-onam yoqtirdi ham. Ya uning ustiga menni yoqtirib yurib qoldim. Endi u tunji bor faqat va faqat ahvolimni so'rasa, ahvoling yaxshimi, yaxshi. Onundan boshqa balak talablarni men qabul qila olmayman. Turpandan loyiq izlamsiz yoki boshqa yurtlardan bo'lsa-mu, yiningizga aytib olamsiz? Boshqa yurtlardan bo'lsin bo'ldi. Nemishqa shu Korul taraflardan urug' tuqqanlaringizdan surishtirib izlab baxmaysiz? Chunki men topgan qiyinchilikni bilan urug' tuqqanlarim menga teng tortishmaydi. Men to'y qilib qolsam turmushimni ota-onamga urug' tuqqanlarim tutib bermaydi menga. Şuna özüm yaxtırgan, mayli Koruldan bo'lsin, mayli balak yurtdan bo'lsin, özüm yaxtırdım çoxum. Undaq bo'lsa, menda bir ziddiyat bo'lib qoldi. Siz o'zingiz turpan taraf qilib o'tibsiz. Ham loyiqni o'zingiz topib ekansiz. Anondan keyin sizning loyiq topishga maqsadingiz mush ota-onangizning oldidan yaxshi xabar elish to'g'risida ekan. Undaq ota-onangiz Korulda o'zingiz turpanda turib, o sizlar turpanda taraf qilayotgan holatda ayolingizni opangizning yoniga olib qo'yamsiz? Yo'q. Qanday qilib g'amxo'rlik qildi ota-onangiz qanday vaqtda? Ham u vaqtda mush turpandan o'zim yana illik tiklayman deb o'ylayapman. U vaqtda bir gap bo'lar. Mirzat, siz sahnaga chiqibla agar opam eg'ir kasal bo'lsa, opamning oldin xabar elishni xohlamdi, qizlar yoki bo'lmasa egrik tiklashni deb qizlarga nisbatan gongirtib qo'ygan savol bilan boshlab ketdingiz-ku. Gulnigarning so'rog'ining asosi bor, opasi og'riqmi nima degandek gumonlarda bo'lgan qizlar bor. Demisimi siz ham turpan egrik tiklavyapsiz, ota-onangiz salomatligi yaxshi ekan. Salomatligi yaxshi. Ko'riladi ekan. Endi bu savolni so'rashda siz zade kelgusidagi jo'ringizdan nimalarni kutatdingiz? Qandaqroq qizning sizlarning oilaga kelin bo'lib kirishini orzu qiladingiz? Ham bu savolni so'rashimki maqsad qiyirmaydigan odam yo'q. Masalan men to'y qilib qoldim. Mening dadam yo'qchi. Ammo opam bor. Ammo so'rashimki maqsadim bo'lsa, shu keyin mushta bir ishlar duchor kelib qolsam, qanday qilaman? Men olmoqchi bo'lgan qiz qanday bo'lar? Deb shu maqsad so'ragan. Opangiz hozir necha yoshlarda bor? Opam 48 yoshda bor. 48 yoshda siz hozirdan boshlab, masalan, opam og'rib qolsa degan ehtimollikni oldin o'ylaydish. Chunki men bir qatim ashta ish bo'lib qo'ygan. Opangiz bir og'rib qolganmi? Qo'rqib ketganligim uchun shuni so'ragandim. Sog'. Ali. Xo'sh. Mush psixikaga bog'lab masalan Mirzatning hozirgi kayfiyatini bir qatim bir og'rib uydagilarni cho'chitayotganlik sababidan Mirzat keyingi turmushiga nisbatan qizlardan shu vafodorlikni ko'proq talab qilgan holat kelgini tanqatayli budatni degandek ishmi qandaq? Ham bu Mirzatlar emas, shu biz necha son elavatimiz-ku. Har bir sonda shu qizlarning yoki o'g'illarning qarshi taraf qo'ygan talablarining hammasi amaliyotda nima desangiz, bu shu o'tmishdagi jarohatlarning vakili bo'luvchi. Yolg'on so'zmisken degandan o'zi yolg'on so'z deganlikdan bir doji ekanlik. Boshqa unda suyuq bo'lmisken degani shu suyuq odamdan bir doji ekan. O'xshash bir jarohatning qaytalanmasligining oldini olish uchun qo'yayotgan talablar bu. Bu insonning to'g'ri yashash usuli emas, amaliyot uchun. Bu xil mudofaa odamlarga o'z o'ylagandek turmushni ato qilolmay qolmasdan dal aksini ato qildi. Amaliyot uchun bularning hammasi. Biz jarohatlarimizning qayta yana qo'zg'alishini mangu saqlayolmaymiz. Nurg'un odamlarning qo'li masalan bir qo'li sunuq ekan bo'lsa, nurg'un odamlar bu sungan qo'lini saqaytishni o'ylamay, birasining u qo'lga tekkatmasligining oldini oldi. Siz bu qo'lingizni saqaytmadingiz, bu bir sunuq qo'l. Siz bir chapan kiyib oldingiz. Siz qanday odamga aylanib qolsiz? Siz kuydigan, tasadduqiy tikitib qolsa, ochiqlab urishadigan, uxlagandim xotirjam uxlayolmaygan bir odamga aylanib qolsiz. Shun kishilardagi tashvish, qo'rqinish amaliyotda dal shu sunuq qo'lni saqaytmay, balki qo'g'diganlikdan kelib qoldi. Asl to'g'ri yashash usuli nima? Biz sunuq qo'limiz cho'qim saqaytishimiz kerak. Uning boshqalar tegib ketishdan qo'rqib, mangu qo'g'dayman deyish sizni mangu bir tashvish bir xil
menga bir sezgir odamga aylantirib qo'ydi. Shu bu saboqdashning hammasidan qarshi taraf qo'ygan talablarning hammasi amaliyotda sunuq qo'llarni qo'g'dash, saqaytish emas. Mirzatning shuning ichidagi bir misol. Sening xotiningning sening opangni beqish majburiyati yo'q amaliyotda. Qonunda bunday majburiyati yo'q. Ammo nurg'un ayollar bu ayollikda ulug'lik qiladi. Bu ayollar mayli majburiyati bo'lsin, bo'lmasin, o'zi yaxshi ko'rgan odamning opasiga 100% qaraydi. Ammo sen buni yengaydi deb qarasang olmaydi. Masala shulardan chiqadi. U yengay emas, uning majburiyati yo'q. Ammo u qaraydi. Bu vaqtda senda bir xil bu cho'qim qarishi kerak degan o'lcham bilan kirgan vaqtingda sening ayoling qaramay qolsa, ochiqlaysa, opangning oldin xabar olsa, u yengaydi deb o'ylab qolsa, bu xato o'lcham. Uning qarash majburiyati yo'q. Sen buni yengay deb qarasang olmaydi. Ammo qaraydi. Bu vaqtda senda bir xil qa'in. Cho, asli bu qaramismi bo'ladi, undaq nemasi yo'qdi. Ammo bu qaravotliqda bu qa'in, u chaqda 0 dan plus qilmangsa. Aldıqçıdan minus 1dan 0ga barsa. Men burun shundoq bir yumurni aytdim. Bir kun bir ayol yo'ldishining oldiga bir taksi kalnon po'qini chiqsa, shunda tillab ketibdiki. Sen meni nim deb o'yladsan, mushunda ko'z qilmamsan, po'qini chiqibsan desa, men sizga 30 yil polo chiqdim, lagman chiqdim. Çocuğura çıktım, cevabı çıktım. Bir qitim rahmet deb qo'ymadingiz, ammo bir qitim hamda bir po'qqa chiqib qo'ysam, nemanchi qoqshab ketsiz debdi. Shu nurg'un vaqtlarda biz kishilarning bizga tutgan yaxshi muomalalarga yengay bo'lamiz. Amaliyot undaq emas. Hech kimga yaxshi muomala qilish, hech kimdan oldin xabarish majburiyati yo'q. Ammo insonlar cho'tsa, insonlar aqmo'l bo'ldi. Odamlarda muhabbet bo'ldi. Ayollarda, erlarda yo'q, nurg'un ulug'liqlar bo'ldi. Bularda qurbon berish ro'yi bo'ldi. Biz erlarda bundaq huquqlar intan oz bo'ldi. Shunga ayollarga bu xil ruhni yengaydi deb o'ylab qilish bu bir xato ish. Shunga sening opam og'riqqa oldin qaralamsizlar degan talabni o'tirib qo'yishing bu ma'lum darajada to'g'ri emas. Sen bundaq talabni o'tirib qo'yma. U bir xil yolisiz, hech qanday bir besimsiz ahvolda opangning oldidan xabar olish shunday yaxshiroq. U sendan qo'rqib, sendan xafa bo'lishingdan ensirab opangning oldidan xabar olsa, bu degan shunday bir qilshish. Tushundingmi? Shunga opamizdan oldin xabar olish biz o'g'illarning qildigan ishi. Adamimizning oldidan xabar olish, u bizning qildigan ishimiz. Xotinimizning oldidan xabar olish, u bizning qildigan ishimiz. Xotinimizning onasi, dadasining oldidan xabar olishmi bizning qildigan ishimiz. Ayolchu deganda ayolga ko'p talab qo'yma. Ayollardan faqat sen bir xil huzurlan, ularning xushalligidan bir xil huzurlan, xuddi bir bog'van guldan huzurlangandek. Ayollarni mushunda holat ko'raliganda andin to'y, ayollik bek uzun davomlashadi. Huzurlangan ishdan hech kim voz kechmaydi. Bu menga yodimda tursin. Rahmat. Ali muallim nəhayət yaxşı təklif verdi sizə. Siz kelgusi birisini to'y qilib qolsangiz, uning xizmat qilish huquqi bor, uni cheklasangiz bo'lmaydi. Ham u sizning opangiznimi albatta, u sizning opangiz bo'lg'achqa, o'zining qonunliq yo'ldoshining opasi, o'z opasining o'rnidagi kishi bo'lg'achqa, albatta uning yaxshi qaraydi deb qarayman. Rahmat. Rahmat. Demak, xulosalaganda o'zi ixtiyor qilsa boshqa gap. Xo'sh qizlar, biz birinchi bosqichlik chiroq o'chirish holatiga qadam qo'yamiz. Mirzatni bildinglar? Hech bo'lmaganda kasbiy jihatdagi navbat tutayotgan yo'lidan azroq xabar topdinglar. 3, 2, 1. Afsus Mirzat, siz shunaqa qilishni oldindan faraz qilganmi? Qilganmi? Nima sababdan? O'zingizga ishonchingiz yo'qmidi yoki? Yo'q. Men ko'rsatmagan, men faqat ko'nglim bir tal sanfikay deb chiqdim. Lekin ben ya birazdan chiqishib qo'yib chiqdim. Lekin ko'nglim bir sanfikay deb chiqdi.
o'zini sinab chiqish bilan arzuni ko'ngliga pukib chiqishi o'xshamaydi-ku. Boshda ma belnimakkan bog'lab chiqdik. Bal ko'rpaqaychi deb chiqqanda qizlarni his qilib olaydi Mirzat. Lekin ikkinchi qitim kelganingizda men cho'qim bir qizni olib tushib ketaman. Agar tushunmasam, hech qisi yo'q. Ma gapning farqi bor. Bal ko'rpaqay deb chiqqanning pek farqi bor. Qarang, siz sahnaga chiqiblar, mush qiz ma'ris ko'rindi deb tanlagan qiz. Biz birlikda ko'rpaqaylik. Birinchi nomerlik Merhaba. Merhaba, sualingizga javob bergandan keyin ko'zingizga bak issiq ko'rinib ketdimi va yoki sahnaga chiqibmi? Sahnaga chiqib. Sahnaga chiqiblar. Merhaba. Mirzat sahnadan ayrilish oldi turyapti. Ha, Mirzat. Ben hoş oldum bas. Men tanlaganingizdan. Shunda suyundim. Bas. Amde ortbekmi chiqma o'ylab ketmang. Tanlamasam. Nima qilsam? Do'stlik va sahna bo'ldi emasmi? Ish bo'lmaganda do'stim birini tepib oldingizmi? Amaliyotda hada do'stlaringiz bor. Kangtush do'stlaringiz bor. Sizga singil bo'lgan qizlarmi bor? Bo'ldi. Bugungi sahnadan siz vaqtincha mushalat xo'shishib turing. Mirzatjon, sen balalik burchingni ado qildigan ota-onangga vafodor bir yigitkansan, yoshkansan, umidvor bo'l. Yana kelishingni qarshi olamiz. Bunda rahmat. Rahmat inim. İşlaringiz yaxshi bo'lg'ay. Men bu programma qatnashib, garchi butun qizlar chiroqni o'chirayotgan bo'lsa, men anchalik mas'ulinib ketmayman. Chunki muallimlarga yaxshi fikrlarni berdi. Men yana fursat bo'lib qolsa, yana chiqaman. Balkim zo'r umid orzu bilan chiqqan ba degisi bor o'g'aydi. Lekin oxirgi natijaga qarab, men faqat sinab boqqili chiqqan deyish bilan o'zidagi afsuslikni yengan bo'lishi mumkin. Biz buni to'g'ri tushunamiz. Chunki programmamiz ishlanib 1 yildan oshgan bugungi kunda biz nurg'un yigitlarni, nurg'un qizlarni sahnada ko'rib, ularning holatlari bilan uchrashgandan keyin g'oyib ularga yestashlik qildik. Qoida aka yo'lida, hadi yo'lida ularga yaxshi so'zimizni ayamay keldik. O'rgansin dedik, pishib yetilsin dedik. Chunki bizmi pishib yetilayotganlar emasmi? Xo'sh, qizlar, bir naqsha anglab o'tgandan keyin davomlashtiraylik, ya. Qani, birlikda anglaylik. Biz endi ikkinchi bo'lib chiqadigan yigit bilan sahnada uchrashimiz. Qani, marhamat. Yaxshimi? Yaxshimisiz, ukam? Sahna kaynida 20 nafar qiz sahnaga chiqishni saqlayotdi. Lekin biz faqat 10 nafar qizga ijozat beramiz. Birini tanladingiz. Demak, bu birisi hozir sizga eng chiroyli ko'ringanman. Ha, endi 9ni tanlang. Rahmat inim. Undaq bo'lsa biz yeni ko'rishimiz. Hayrat qiling, ifodangiz yaxshi bo'lsin. Qani qizlar, sahnaga marhamat. Qani qizlar, biz ekran qaraylik. Yaxshimsizlar elchi programmasidagi go'zal qizlar, men Elshad, o'zim Urumchidan. Men odatda sayohat qilishni, naqsh anglashni yaxshi ko'raman. Bugun elchi programmasi kelishdiki maqsadim bo'lsa, mangulik hamroyim bilan tanishish. Elshad, sahnamizga marhamat. Yaxshimi? Yaxshimi ukam? Yaxshimi. Qizlar bilan bir ko'rishyapsiz? Yaxshimi qizlar? Ha, Elshad, navbatda siz oliy maktabni bitirib, praktika bosqichiga turib yetibsiz, ha? Oliy maktab hayoti bak ko'ngilli. Xo'shlashish tasmika. Bekmemas. Ha, yangi xizmat muhitim ko'ngilli bo'lib yetibdi-da, ha? Nima ish qilyapsiz? Furgonshida, qash konusida ish qilyapman. Kiyim laylash shirkatimi? Ha, to'g'ri. Qizlar qo'lg'onlarga yoqdimi? To'xtalama, muhim savol so'rab beray. Erlarning kiyimimi, ayollarningmi? Erlarning. Erlarning. Biz de o'ylab ketdik-da, as shaklli badandagi kiyimlar bo'lsa, qiz do'stinim degan baxtlik degan o'ylayotgandik. Lekin erlarning kiyimimi hozirgi ehtiyojliq bozordan aydi, bozorlikda. Qani qizlar, savol so'rasanglar bo'ldi. Bakarsan obrazingizga shunday diqqat qilibsiz, o'zingizning kiyinishiga shunday rattiq pokiz. Menga bak yoqdi. Bo'yingizni qancha? 1.80 m. 1.80 m.
terisi oq qizlar yaxshi ko'ramsiz, bug'doy yo'nkagan qizlar yaxshi ko'ramsiz? 只要内心是好的，跟皮肤没关系的o'ylayman da men. Ha, bo'pti. Sizning qizlardan kutadigan umidingiz nima? Qara qizlarni yoqtirsiz demakchi. Yuvashroq, chiroyliroq, keyin 孝顺, Vafodor. vafodor, oq ko'ngil. Oq ko'ngil. Muhabbatingizga bo'lgan yov cho'ringiz. Muhabbatimga bo'lgan yov cho'rim ishkimiz chiqisha olsak ham bo'ldi deb o'ylayman. Emin o'z oldingizga bir kiyim lohilab baqdingizmi? Va yoki siz yana o'rganish bosqichidami? O'rganish bosqichi. Asli o'qigan kasbingiz nima? 土木工程. O'qigan kasbingiz bilan hozir qilayotgan kasbingiz biroq ikki dunyoning ishlari ekan-a? To'g'ri. Kiyim loyilashga qartam qiziqish uyg'onyapti. Bo'pti. Shu ashdan qiziqib shuning g'andi hozir ash ko'ngilsizda shishyapman. Praktik mezgilingiz tugatgandan keyingi nishoningizni bilib baqsaq bo'lamdi. Tugatgandan keyin hozircha endi ashtaraq bir ko'ngilsiz ichib, endi hozir o'rganyapman endi. Shu o'rganib bo'lgandan keyin ashtaraq ko'ngilsiz ichib qilishimni umid qilaman. Ailangiz haqida ozroq uqtirib bering qizlarga. Dadam 6 yoshdan boshlab tugab ketgan. Siz necha bola? Bir. Birli bolaman. Apangiz nima ish qildi? Zavodda ishchi. Ishlaydi. Apangizning sizdan kutadigan umidbek so'rimi? Ashta bo'ldi damniki 6 yoshdan boshlab cho'nqan ekandi. Bir ana bo'lganga tushganda bir bolni u cho'nqib bo'g'ichi mo'andi. Bo'lmaydi. Apangiz bilan bo'lgan munosabatda masalan, apangiz qanday gap qilsa, cho'qim baja keltirishmi yoki ishqalana munosabati xuddi sirdosh do'stlardek qoida hadingiz bilan inisidek qoida haqiqiy ona bola. Qoidatda siz aka apangizga madad beradigan manda holatdimi sizlarning munosabatinglar qanday holatda? Uyda shu tasodif mana 重要的事kelgan chog'da ilqi u mening opam, men uning bolasi. Ya bo'lmasa mana 生活当中就是跟兄弟一样，什么话都说，很开朗。是。Pek rahat munosabat shundaqmi? İşinizga deyalaysiz, o'rtaqlasha olasiz. Hatto o'rtaqlashmaydigan taraflarni ap qilibmi, yana rahat bo'la olasiz. Ha, to'g'ri. Alininki shu o'g'il farzandlar bilan onalar o'rtasidagi hissiyat masalasida yolg'iz u sahnlik Elshad Enimg'il emas. Ekran oldida o'tirgan o'g'illar qanday yaxshi maslahatlari bor? Ana asosiyatdan o'g'ilning ham yana bir oshiq hisoblanadi. Oras. Bir o'g'il bola uchun onasi bilan mo'ngdishish, onasini akiltish, onasi tarafidan akilinish. Bu bir deymiz, bir xil o'g'ilning baxti deb qarayman. Shunaqam sen opang bilan masalan qanday bir munosabatda masalan uydami? Ilaqi ba'zan ilaqi 重要的事kelgan chog'da opamnikini anglamaysiz. Ikkimiz tang o'rtoqlashib ilaqi bir masalan opang bilan shopping qilishga qolsang, shopping qilayotgan. Bir xil xush ketamsa yoki ishtik besitishni besvetkin ketammi? Xush bo'lma. Masalan nurg'un bolalarda masalan ota-onasi bilan shopping qilsa yoki telefon bas ishtik besvetishga kelib bir bearamchilik chirmaydi. Sen de mesela apangni ko'rsang bir xil boshlaydigan avval bormi yoki ishtikdek besitishni? Chunki ona ba'zi onalarning hamda o'g'illarga cho'ng bir umidni qo'yib berishimi o'g'ilda bir xil besim paydo qilish uchun doim xuddi onasi kutgan bir odam bo'lolmayotgandek shundoq odam bo'lolmaslikdan ansirash bu bir o'g'illarda onasi tarafdan fuz yegan shakllangan avvallar bor. Shunga hamda senda mana shundoq bir besim bormi yoki opang bu jihatdan masalan seni rohatlikka yetaklamdi demakchi. Opang shu vaqtda biror do'sting yoki maldik biror bilan selishtirgan ish bormi yo'qmi? Yo'q. Mush jihatdan sen qanday bir tarbiya qilding? Men u uyda opam bilan bo'lsam shu
İkimiz neyim gap boz deyişimiz, yılıq Allah'ın qoğuşaş hemdi. Şoň senin yanında gerçemde dadağın karşı baldı tügek eken bolsunmu? Ama apan bu jihatdan asasiyatin yaxşı bir toluqlap berelipdi. Özüň anаңda eken apamga yaxşı bir jogap qaytyrışym kerek dep oýlay ekensiň, şuндammy? Ha, to'g'ri. Şon. Yaxshimisiz? Yaxshi. Tamoq yetishib chiqqanmisiz? Shifa, qolmay. Başqa 米饭 and 基本上面aylık很普通的会，我那aylık polo değil, ondan gitmem. Demek ki siz tamak italaydigan qizlarni boshqacha yoqtirishsizga deyman. Ha, to'g'ri. O'g'illar qo'saq amroq keladi. O'zi etanmagan ahvol ostida tamoqni yaxshi etadigan, muloyim, o'qishda tamoqni oldiga akiradigan qiz ko'ziga boshqacha oyda ko'rinib ketadi, ha? Men tamoq yeyishni yaxshi ko'rasiz? Lag'man. Lag'man. Odatda ustixoningizning bir xilroq turishini xohlab diqqat qilamsiz yoki aslida badan aloyidligingizda tez samirmaslik bormi? Aşta semirmeslik var. Tamoqlarga pek diqqat qilmamsiz, masalan, o'riqlaydim deb kesh tamoqning ahvoli yo'q. Ya, bu tamog'im bekçek lekin semirmekim. Apamlarmi aşta. Nurg'un qizlar, va deb kirgan ahvoldami u? Menda bo'z shu aloyidlik deb, ha, qizlar. Adat neymiş qilish qamra? 就是兴趣爱好之类的。兴趣爱好就是踢个足球，然后打个篮球，就这些。Tantarbiya tadbirini bakrak yaxshi ko'rdik. Kay. Savollaringlar haqida o'ylashib turinglar. Men Fatiguul odamdan hammanglarga foydali bo'lgan bir maslahatni so'rab beray. Fatiguulda ma'lum bir cho'ng odam, ya'ni yashnab qolgan bir buvay, garchi o'zining ikki farzandi bo'lsa-mu, lekin o'zini beqish, oxiratligini o'rinlashtirishga boshqa bir odamni taklif qildi. Hem yana o'zining barliq mol mulkini shu o'zini boqadigan odamga qoldirmoqchi bo'libdi. Ikki farzandi jiroq ekan. Ular bu ishni tas qabul qilolmay qonunda mushundaq tiplar bulandigandi deb ish qilib qolibdi. Biz buni shu vasiyatlik, hadiya qilish, beqish kelishimi deymiz hamda. Mushu yashanganlarninki kutilish masalasini hal qilish uchun Devletimiz Əxlaq Qanun Dasturunun 1158 maddesida mush to'g'rida aniq belgilim bor. Ya'ni mushu bir tabiiy shaxs varislik qiluvchilardan boshqa mushu tashkilot yoki boshqa shaxslar bilan mushu vasiyatlik hadiya qilish, beqish kelishimi tuzsa bo'ladi. Endi bunda kelishim bo'yicha shu tashkilot yoki shu shaxs mushu kishini hayot vaqtida boqadigan, o'lganda dabda qildigan ishlarini bajaradigan. Anandan keyin mush kelishimdagi, ya'ni shu beqish, oldin xabar elish majburiyatini ado qilgan kishi hadiyani qabul qilish huquqiga ega bo'ladigan mushundaq bir kelishim hamda bu. Bumi hamda mushu yashanganlarninki o'zininki mushu kutilishini hal qilishdagi o'zining bir xil tanlash usuli. Rahmat. 10-chi numar. Siz hayat qilishga amroqmi? Masalan, hamda to'y qilmoqchi bo'lgan qiz do'stingiz cho'nglar bilan oilaviy sayat qilishga amroqmi? Ham chiqa olamsiz deganlikchi. O'zim bo'lsam qo'juzi 平时也喜欢旅游，一了干那一了个sayatga chiqadigan mo chiqchiqma emasmi? Amroq. Rahmat. Aysha. Siz muhabbatlashib baqqanmi? Muhabbatlashib baqqan. Necha qatim? 5 qatim. Bir qatim? 5 qatim. 5 qatim? 5 qatimmi? Endi o kichik vaqtdagi amroqlarni qo'saylik uchirgan vaqtga amroqlarni. Amining muhabbatim, Amining o'g'il do'stim deydi, shunlar atigi maktabda uchrashidi, kechda qo'sh deb ketadigan. Ashtaqdan boshlab sanadingizmi? Ha, to'g'ri. Shuna qilganda 5. Xeyli mo'l ekan, Ilshotning tajribasi. Necha kirdingiz Ilshot? 22. 25. 25. Ben siz neymiş 22 deb isim tutib oldi? Nima sabab bo'ldi?
Sizga hozir qarab 22 dek faraz qilyaptiman. Demak, siz qo'shib bo'lsangiz bo'lgandek yeshidan kichik ko'rinish yaxshi-ku. Yaxshi. Samiyaka, kelishgan bir yigit sahnamizda turibdi. Lekin qizlar bilan fikr almashtirganda faqat qizlarning ko'proq so'rashini umid qilib kelyapti, ha? Bu kelishgan yigitga o'zingizning yoshligingiz, tajribalaringizni nazarga so'zlab bering, qani. Bu qizlarga bo'lgan ko'nglim to'liq ifodalab berolmadi deb o'ylayman endi. Undaq bo'lsa, Ilshad sahnaga chiqibla ko'nglimga mush qilsa, yaxti deb qaragan qizni ko'rib baqaylimi? Bo'ladi. Bunda qilaylik. Aldı bilan qizlar chiroq o'chirish bosqichini tamomlab olsin. 3, 2, 1, başladık. Qaraya. Ekran qaranglar. 3-numurluq Zilnur. Uy. Şkola ko'p paralashmaganlar. Lekin chiroq yiniq. Bu mikagini. Endi tanlash huquqi Ilshad o'tib ketdi. Ilshad, siz berib, o'zingiz sahnaga chiqib ko'zingizga mari issiq ko'ringan qizning siz uchun chiroq saqlab qolganiga rahmat aytish bilan birga davomli qizchaqni qo'lda yetlab sahnamizdan o'tirib akasangiz bo'ladi. Va yoki o'ylamagan yerdan chiroqni o'chirib yetish o'yingiz bo'lsa, biz uni to'samaymiz. Qani. Ko'p o'ylanishim ketmadimi? Ha. Yo'q. Ilshadjon muborak bo'lsin. Maqsadingga yetding, ha? Seni muboraklayman. Sen quruq qo'l qaytmoqdaksan. Baxtli bo'linglar. Rahmat. ishqalab tushib ketish oldida turibsizlar. Endi Ilshadning tajribasi kam emasga 5 qitimliq tajribasi bor ekan. Sizlarning ayonga madad bering. İlham bo'ling, ilgirilishi uchun turtki bo'ling. Albatta sizmi shu singlim. Ilshad praktik mazgilda ekan. Bundan keyingi kasbiy hayotida natija qozonishiga bo'shliq bering. Madad bering. Muborak bo'lsin, ishqalab quruq qo'l qaytmanglar. Zilnur sonimizga uchirish so'g'isida Shinjang Bergnas xalqaro savdo shirkati oltin uzuk sovg'a qiladi. Qani. Rahmat. Sizga sovg'atimiz bor, Ilshad. Sho'xlan savdo mas'uliyat shirkati sizga gaz o'choqdan birini sovg'a qiladi. Rahmat. Xush xabarlarni oyog'i uzilmasin. Navada ishqanlar to'y qasriga qadam qo'ya olsanglar, undaqda Shinjang Pasl xalqaro savdo shirkati sayyohga borgan Shernay sayohatlarning barliq xarajatini o'z ustiga oladi. Rahmat. Ikkinchi sovg'at men baya gaz o'choqni sovg'a qildigan shirkat, ya'ni Sho'xlan savdo mas'uliyat shirkati tammash yoki suv isitqilarini sovg'a qiladi. Muborak bo'lsin. Rahmat. Xayramsa. Men deb saqlab qoldim deganda, bu balbek opsa opalarga, andan ko'rinishdan bek yaxshi ko'rindika. Shuna chiroq saqlab qoldim. Men bo'lsam endi oldida netsan ko'rgan, endi to'yni 印象还是挺好的，然后就选了你。好，就这么多。 Zilnurning qiliqlari bir umoq aslanlarga o'xshaydi, ha? İşte itilishlari, o'ynaqishlari sahnamizga yarashgan bir qizdi. Mana Ilshad chaqqan kelib aytishib ketdi-da. Juda xush bo'ldik, ularga baxt tilaymiz. Qadrli ko'rman do'stlar, esinglarda bo'lsin, programmamizning tajdorligini o'zgacha tantit tutqulari bilan xaridorlarning oldin tanlashib bo'lib kelayotgan Shinjang Cho'ng'uston yemaklik ishlab chiqarish shirkati o'z ustiga olgan. Chash yuyish, chash asrash sohasida izchil bayroqlar korxona bo'lib kelayotgan Shinjang Al-Xumar mablag' selish shirkati programmamizni alohida talab qilgan. Shinjang Pasl xalqaro savdo shirkati programmamizga yaqindan yordamda bo'lgan. Programmamizni Shinjang kamera madaniyat tarqatish shirkati ajri bilan ishlagan. Har vaqt elchini seg'insangiz, elchini ko'rgingiz kelsa, undaqda kamera apchig'ini qayta bilishni unutmang. Kamera apchig'ida elchi programmamizning to'liq qismlari bor.